Diqqat, diqqat, shoshilinch xabar. Bugun O'zbekistonning qaysi hududlariga qor yog'ishi ma'lum bo'ldi. Tezkor xabarlardan birinchilardan bo'lib xabardor bo'lish uchun video ostiga like bosib qo'yishni unutmang. Like bosganlar video oxirida 50 ming so'm egasi bo'lasiz. Toshkent shahrida havo bulutli bo'ladi va qor yog'adi. Tuman tushishi mumkin. Yo'llarda yaxmalak yuzaga keladi. Respublikaning tog'li hududlarida havo o'zgarib turadi. Qor yog'adi. Ba'zi joylarga kuchli bo'ladi. Tuman tushishi mumkin. Qor ko'chish xavfi bor. Yo'llarda yaxmalak yuzaga kelishi mumkin. Harorat kechasi kunduzi 3-8 daraja sovuq bo'ladi.